بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qadirdonlar, Telegram kanallarida ko'p ijtimoiy tarmoqni har turli yo'nalishida Safar Kattaboyev ismi bilan bir odamning gapi tarqaldi. Bu gap O'zbekiston Jumhuriyatining, ya'ni vijdon erkinligi qonun qoidalariga, konstitutsion huquqlarga ham qarshi gaplaridan biri hisoblanadi. Undan tashqari mantiqan ham gaplari bir-biriga zid bo'lgan gaplar. Unga munosabat bildirmoqchiman. Safar Kattaboyevni o'ziga murojaat qilmoqchiman. O'zi har turli bunaqa odamlar ko'payib ketdi. Kim nima desa, ya'ni xohlaganini gapirib sayrab yotibdi. Ularga hech kim indamagan sari xohlagan gapini gapirishlikka harakat qilyapti. Safar Kattaboyev aytyaptiki, biz diniy emas, dunyoviy davlatmiz deyapti. Buni hech kim inkor qilmaydi. Biz dunyoviy davlatmiz degani dinga qarshimiz degani emas. Dunyoviy davlatmiz, lekin dinlarga, shu bilan birga islom dinining amallariga, rukunlariga, asoslariga hech kim qarshi emas O'zbekistonda. Qonun jihatidan, konstitutsion huquq jihatidan ham hech kim qarshi emas. Biz diniy davlat emasmiz degan bahona bilan musulmonlarni O'zbekistonda yashashlariga qarshi gapirishga Safar Kattaboyev, seni mutlaqo haqqing yo'q. O'zbekiston, hijobingizni Arabistonga borib kiyasiz. Bu yer O'zbekiston, hijobingizni Arabistonga borib kiyasiz deyapti. Bu Safar Kattaboyev, O'zbekiston seni katta xolangdan qolgan joy emas. O'zbekiston 34 million aholini vatani, yurti hisoblanadi. Bu joyda hijobini o'rab kiyib yurishligi, hijobsiz yurayotgan odamlar huquqlaridan foydalanganidek, hijobda yurgan odamlar ham o'z huquqlaridan foydalanib yuradi. Bu borada O'zbekistonning ya'ni mavqifi, pozitsiyasini hijob kiyganga qarshi qilib ko'rsatishga urinib, bu bilan davlat ya'ni strukturasini orqasiga berkinishga urinmagin. Sen qorning katta bo'lganligi uchun ko'rinib qolasan. Seni davlat nomidan gapirishga mutlaqo haqqing yo'q. Toshkentda faqat ko'zi ko'rinadigan qopqa o'xshab hijob kiyganlar ko'payibdi. U ularning haqqi, tavsiya ma'nosida bir narsa aytishing mumkin, lekin kimning qanday kiyim kiyib yurishligini belgilash senga o'xshagan Safar Kattaboyevlarni huquqi emas, haqqi emas, haddingni bil. Ularni ma'muriy javobgarlikka tortish kerak. Ma'muriy javobgarlikka tortish uchun musulmon yoki O'zbekiston fuqarosi ma'muriy jinoiy yoki ma'muriy bir huquq buzarlik qilgan bo'lish kerak. Ro'mol o'rab yurishligi, do'p kiyib yurishligi, atlas ko'ylak kiyib yurishligi O'zbekistonda bir insonni ma'muriy huquqni buzganligini ifoda qilmaydi. O'zingni huquqshunos deyapsan, huquqshunoslikni ham ikki piyola aroqqa sotganga o'xshaysan. Endi bundan ham oshib ketgan joyi, umuman olganda Qur'ondagi ayrim oyat va suralar O'zbekistonda taqiqlanishi kerak. Haddingdan oshibsan, O'zbekistonda taqiqlanishi kerak Qur'on oyatlari deyish uchun sen o'zingni haddingni unutib qo'yibsan. Sanmas, sandan kattalar ham, sandan ko'ra shaytonligi balantroq bo'lganlar ham, sandan ko'ra ajina sifat bo'lganlar ham bu ishni uddalolmagan, uddalolmaysanlar, bundan keyin ham uddalashga kuching yetmaydi. Qur'on Allohning kalomi, bu Qur'onni Alloh subhanahu va taolo qiyomatga qadar muhofazasini zimmasiga olgan, senga o'xshagan alkash, qorin Kattaboyevlarni kuchi inshaalloh Qur'onni o'zgartirishga yetmaydi. Masalan, jihodga chaqiruvchi, ko'p xotinlikni targ'ib qiluvchi, qo'shiq va musiqa eshitish, jonli narsalarni suratini chizishni taqiqlovchi va hokazolar. Qur'oni Karimda musiqa eshitish joiz emas degan oyat yo'q biror joyida. Qur'oni Karimning biror joyida rasmlarni chizish joiz emas degan gap yo'q. Qur'onni o'qimagansan, bilmagansan, qorning to'la najosat. Shuning uchun qorningdagi najosatning hidi burningdan, og'zingdan chiqyapti.
Safar Kattaboyev, senga tegishli bu. Seni sansirayman, chunki sen o'sha haligi eshak o'g'risini past ish qilib yurganlar haqida gapirgan edim. Sen o'sha eshak o'g'risidan past ish qilib yurganlardan ham past odamsan. Gapimga javob beraman bu gapimga ham. Agar yana qaytib aytaman, uzr so'rasang chiqib, bu ishlaringni xato aytganini aytsang, shaxsiy qo'polligim uchun men ham uzr so'rab qo'yaman. Lekin hozir seni hadding eshak o'g'risidan past maqomdan ham pastsan, Safar Kattaboyev. Senga tegishli bu gap. Jihodga chaqiruvchi, ko'p xotinlikka chaqiruvchi, targ'ib qiluvchi masalalar to'g'risida jihodni to'g'ri talqin qilinsa, ko'p xotinlikni to'g'ri ilmiy asosiga qaralsa, uni o'zgartirishdan ko'ra seni miyangni o'zgartirish qulayroq bo'ladi. Chunki seni miyangda o'shunaqangi islamofob narsa o'rnashib qolgan. Buni orqasidan islomni, Qur'onni xatoga chiqarishga urinyapsan. Ovora bo'lasan. Ovora bo'lasan. Oliy Majlis deputatlari va senatorlar kuni buni kun tartibiga qo'yib muhokama qilishi lozim. Inshaalloh oliy o'sha deputatlar senatorlar yig'ilishi yoki ularning a'zolarining aql doirasi senikidan ancha keng. Sen bu tovuq miyang bilan ularga aql o'rgatishlikka harakat qilma. Hijob bizni milliy kiyim emas, arablarniki debsan. O'zing taqib turgan galistuk, men taqib turgan galistuk, kiyib olgan kostyum shiming ham O'zbekistonni kiyimi emas, Yevropadan olib kelingan va buni madaniylashtirilgan. Shundoq ekan, aqling yetmagan ishlariga aralashma Safar Kattaboyev. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Yana qaytib aytaman, bu murojaat Abror Muxtor Alining shaxsiy murojaati, hech qanday rasmiy murojaat emas, shaxsiy murojaatim. Salomat bo'linglar. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي